Assalomu alaykum aziz qadirdonlar, hamyurtlar. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Endi yaxshi o'tirmayotganlarni bilaman. Sabab bu bir Alloh ne'mati. Mana sovuqlar tushdi. Mana zo'r, bu ham bir kerakli narsa. Yerga maza, mana qor hamma yoqda. Allohimga bu yerda shukr. Baribir shukr deb qo'yaveramiz. Bir joyda ikkilanib qolaman. Nechinchi asrda yashayotganimizni esimdan chiqarib qo'ydim. 3-chi asrmi, 4-chi asr? 5-chi asr. Nechinchi asrdamiz o'zi islomiyat. Sababi shu paytlar menimcha shunaqa o'tirilgan uylarning ichida svet, gaz bo'lmagan, internet bo'lmagan. Umuman hech qanaqa ishlar bo'lmagan. Zo'r. Malatsi. Gapir. Свет, газ. Я вас люблю. Так держат. Босили газ. Молодцы. Зор. Жилиан, если холод и ганшли, вот. Халк дуас и гековастыла. Я пью. Молодцы. Рахмат сили. Уртола, так мы тогда знаем, че если нам шапотты, мам бы видео мрачат танки, ген. Ай, че сюда забадам, шли товар. Шли дивады были. Хулас, бу видео танки, ген, так мы газ, свет, кеп коса. Men de bop qolmasam bu narsa. Bir vermeli. Svet gaz bizga kerak emas. Tushundinglar? Kerak emas. Biz maza qilib o'tiramiz. Maza. Rahmat sizlarga. Bermaylik. Bizga kerak emas gaz, svet kerak emas. Quyoshni ham to'sib qo'ysangiz zo'r bo'lardi. O'sha. Mana qadar yo'l yo'qmi quyoshni to'sib qo'yish? O'ylab topaylik shuni. Ma qo'yasham kerak emas bizga. Nima kerak?